Mo'ltek, kelajakda nechta farzandimiz bo'ladi? Yaxurallame, shushqa. Aytdim, siz yozdingiz. Olmaz. O'g'il bo'ladimi? O'ntasi. Ужас, o'nta dedingiz. Mavtu o'nta bo'lsa bo'lmaydi. O'nta dedingiz. Ko'p слишком. Nechta bo'lsa? Блядь, сработать стоит. Siz yıktasınız, şu istensin. Hemen shu oxirgina. Ya, o son golüm. Mo'ltek. Multfilm darvozabon, men hujumchi rolda bo'laman. Biz markaziy hujumchi, darvozabonimiz bor. 4 ta himoyachi, 3 ta yarim himoyachi, 2 ta qanot hujumchisini dunyoga keltirishimiz kerak. Darvozabon multfilm. Bir chetkada. Son golüm. Kız. Oxunjon aka, oxirgi marta O'zbekistonni himoya qilishga tayyormisiz? Oxunjon aka, oxirgi marotaba O'zbekistonni himoya qilishga tayyormisiz? Vatanimiz shon sharaf siz qo'lingizda aka. Aka, vatanimiz shon sharaf siz qo'lingizda. O'zbekiston shon sharaf siz qo'lingizda Oxunjon aka. Vatanni qutqarmasangiz bo'lmaydi. Cho'kamiz aka. Tayyormisiz vatanni himoya qilishga? Vatanni. Mo'ltegam. Sizda onangiz bormi? Var. Otangiz bormi? Yok. Sizde var mı? Qaynota yo'q ekan. Singlingiz, opangiz bormi? Ya, men eng kichkintoyim qo'y uyda. Kichkintoy. 24 ming. Oxunjon aka, vatanni qutqarmaysizmi aka? Hozir ayrilasiz. Mаған hozir lev kelib qolishi mumkin. Deysin. Mana sher kelib qolishi mumkin hozir. Qani? Bormi yo'nalji? Do'stlar olaylik shu 24 mingni. Oxunjon aka. Aka vatanni tashlab qochdi. Oxunjon aka vatanni tashlab qochdi. Voy aka, sizga ishonib urushga kirib bo'lmaygan aka.
Og'injon aka, vatan tashladi aka, vatan tashlab qo'yishdi. Voy balla. Aka vatan tashlab qochib ketdi. Yo'q, olmaymiz. Voy. Чип, rahmat. Voy. Akangiz Ketsa xotinga ketibdi-da, begona ketdimi? Ona. Ketsa xotinga ketibdi-da. akangiz ketib qoldi mashinada endi. Vatanni sotib ketdi akam. Akam vatanni sotib ketdi. Og'injon akam bizni cho'ktirib ketdi, qochib ketdi. Jonim, yaxshi dam oling. Yaxshi. Yarim tushlar ko'ring. Menga aytadigan boshqa so'zingiz yo'qmi? Qo'yib bunga ketdi. O'zingizni ehtiyot qiling. Degan o'rganib oldim men o'zbekcha. Sizga hozir bitta sovg'am bor jonim. Hozir kiraman efirga. Jonim, bitta xursand qilay.